Buyuk Umar'ning Makka'ni tark etishi. Umar ibn Hattob ham hijrat qilishga qaror berdi. İlk musulmonlardan Ayyosh ibn Robiya va Hishom ibn Oslar bilan Makka Yasrib yo'lini birgalikda bosib o'tishga kelishib oldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dan izin olindi. Ertalab hali kun chiqmasidan oldin Tanobut degan joyda uchrashishga qaror qildilar. Tanobut Makka'dan 10 chaqirim uzoqda edi. Tonggacha yetib bormagan kishi kutilmaydi. Borganlar yo'lda davom etaveradi deyishdi. Tayyorgarlik ko'rish uchun yo'l uylariga tarqaldilar. Masjid-i Haramda baland bir ovoz yangradi. U yerda hozir bo'lganlar cho'chib boshlarini ko'tardilar. Menga quloq soling, ey xaloyiq. Albatta, hayqirayotgan odam Umar ibn Xattob edi. Zotan undan bo'lak odam bunday ishga jur'at qilmagan bo'lardi. Umar roziyallohu anhu o'q yoyini qo'liga olgan, qilichini qiniga solgan vaziyatda turardi. Hamma unga diqqat bilan qarayotganini ko'rib, shunday davom etdi. Ey mushriklar, men ham hijrat qilishga qaror berdim. Yasrib shahriga ketmoqchiman. Orangizda onasini yig'latishga, xotinini beva qoldirishga, bolalarini yetim qoldirishga havasmandlar bo'lsa, ertaga kun chiqar paytida sharifga borsin. O'sha yerda kutaman. Bu e'lon eng baland pardalarda kar ham eshitadigan darajada kuchli tovushla qilindi. Ammo kimsadan sado chiqmadi. Umar biroz kutdi, javob bo'lavermadi. Ka'bani 7 marta tavof qildi. Atrofdagilar uni kuzatish bilangina cheklandilar. Tavofini tugatib, shahdam odimlab masjiddan chiqib ketdi. Orqada qolganlar uning xatti-harakatidan o'zlaricha xulosa chiqardilar. Juda mard odamda shu Umar. Osiy bo'lishi tugul, undan battar bo'lsa ham unga yomonlik qilishdan qochish kerak. Ko'rmayapsanmi, Abul Hakam, Abu Jahl ham lom-mim demadi-ku. Oson ekanmi axir, bu lof emas, naq Umar-ku. Oralarida shunga o'xshash gap so'zlar o'tdi xolos. Ayyosh bilan Umar roziyallohu anhu Tanobutga uchrashdilar. Hishom kelmagan edi. Qarorga ko'ra uni kutib o'tirmadilar. Darhol yo'lga tushdilar. Yasribgacha biron korxol yuz bermadi. Shaharning Avoli degan joyida Umayya ibn Zayd o'g'illarinikida mehmon bo'ldilar. Ko'p o'tmasdan Abu Jahl ukasi Horis bilan birga Yasribga keldi. Ayyosh ibn Robiyani topdi. U amakilarining o'g'li va ona bir ukalari edi. Yomon bir ish qilding, ey Ayyosh. Sen qaytib Makkaga bormaguningcha onang sochini taramaslikka, hatto soyaga o'tmaslikka qasam ichdi. Bechora onangni bu azobdan qutqarishing kerak deyishdi. Ayyosh bu so'zlarga ishondi. Hazrati Umar oraga kirdi. Ey Ayyosh, zinhor ularning so'zlariga ishonma. Aldab seni yo'ldan urmoqchilar. Birodar, onang sochi qurt qumursqaga to'lgach tarashga, quyoshning qizig'idan qolib boshidan kun o'tgach soyaga chekinishga majbur bo'ladi. Mening so'zimga kir, Makkaga qayta ko'rma. Ammo Ayyosh Hazrat Umarchalik irodali emas, buning ustiga uning zaif joyidan ushlashgan edi. Onam qasam ichibdi dedi o'ksib. Aldanma, bu gaplaring hammasi g'irt yolg'ondir. Bu odamlar hozirgacha doim yolg'on gapirib kelganlarini unutma. Abu Jahl jiddiy turib yana avvalgi gapini takrorladi. Onangga rahim qil, ey Ayyosh. Quyosh tig'ida o'tiribdi. Qasam ichgana
Soyaga chekinmasa ahvoli nima bo'ladi? Kim biladi? Balki hozir kunning tig'ida dosh berolmay hushidan ham ketgandir. Aslida g'urbat hissidan, vatan hasratidan ezilgan ayyosh ketish tarafdori edi. Men bu yerda senga qaram bo'lib qoldim, ey Umar, borib hech bo'lmasa mol-mulkimdan olib kelay dedi. Sözüm söz, malumunun yarmı seniki bölsün, birader. Barbar ular bilan birge qaytib ketmesem bölmeydi. Hazreti Umar onu bu karardan vazgeçtire olmasligini düşündü. Nochor, dostum, şu tiyem senge, özü zottor, yuvosh. Bir minganinçe üstüden tüşme, biron şüphali narsani sezsen, qochib qol dedi. Yo'lga otlandılar. Ayyosh onasini og'ir ahvoldan qutqarish va vatan hasratidan xalos bo'lish xayoli bilan hayajonda, Abu Jahl bilan ukasi esa uni bunchalik osonlikcha yo'ldan urganlaridan behad xursand edilar. Safar bexavotir davom etdi. Abu Jahl bu g'amxo'rligi uchun ayyoshni alqar, onaning farzanddagi haqqi har qanday boshqa haqdan ustun ekanini qayta-qayta ta'kidlar edi. Yo'lga chiqqanlaridan beri ora-sira suhbat ayyoshning onasiga borib taqalar, har gal yolg'on yashiqlar ustma-ust taxlanar edi. Abu Jahl eng oxirgi kun boshidan suv quymagunlarigacha hushiga kelmadi. Sho'rlik xotin deb xursindi. Shunchalik bo'lguncha unga qarab o'tiraverdilaringizmi? Soyaga chiqarib qo'ysalaringiz bo'lmasmidi? Necha marta soyaga oldik, ammo koshki ko'nsa, xushiga keldi deguncha o'rnidan sakrab turadi-da, "Yoqding meni, ayyosh!" deb baqirib, yana quyoshning tig'iga chopadi. Xoris qo'shimcha qildi. Aslida o'ylab qarasang, biz nafaqat onangni, seni ham qutqarmoqchi bo'ldik. Chunki onang bevaqt o'lib ketsa, sening boshingga biron kulfat tushishi begumon. Kim biladi, seni ko'rsa onang boyaqish rosa suyunsa kerak. Sen ham yangi hayot boshlasang ajab emas. Safar shunga o'xshash suhbatlar bilan davom etdi. Makkaga yaqinlashdilar. Oldinda Abu Jahl bilan Xoris, Ayyosh ularning orqalarida. Bir mahal Abu Jahl, bizning tuyamiz rosa charchadi, tuyalarimizni almashtirsak nima deysan deb qoldi. Ayyosh bu taklifga rozi bo'ldi va tuyasini cho'ktirdi. Shu orada bir-birlariga ma'noli qarab olgan aka-uka to'satdan uning ustiga yopirildilar. Ayyosh ikki kishiga bas keladigan darajada baquvvat emas edi. Ikki daqiqa o'tib o'tmay oyoq-qo'li bog'loqlik holda tuyaga yuklandi. Abu Jahl Makkaga muzaffar qo'mondon kabi kerilib kirib keldi. Bir jinoyatchini qo'lga tushirgan shovvozdek atrofidagilarga mag'rurona ko'z tashlar, unga qarab turganlarga "Aqlingiz bo'lsa, sizlar ham ahmoqlarning ta'zirini mana shunday berasiz" deb baqirar edi. Dastlabki jazo sifatida ayyosga 100 qamchi urildi. Onasining soch taramaslikka qasam ichgani haqidagi safsataga ishonganiga ming pushaymon bo'ldi. Qo'l oyog'i bog'langan holda qamab qo'yildi. Hijratga ular bilan birga chiqishga kelishgan Hishom ham tutilib qamalganini shu yerda bildi. Qamoq hayoti o'z nomi bilan qamoq hayoti edi. Bu yerda hech kimning beklardek kun kechirishiga izin berilmas, to'xtovsiz ravishda jabru sitam yetkazilar edi. Hazrati Umar roziyallohu anhuning nasihatiga quloq solmagan va Abu Jahldek bir axloqsiz mushrikning so'zlariga ishongan ayyosh bundan boshqacha jazolanishi mumkin emasdi. Hazrati Umar bilan Abu Jahl ikki qarama-qarshi qutbga o'xshardilar. Biri haq va adolatning, ikkinchisi jaholat va tushkunlikning timsoli.
haq va adolat g'olib kelgan joyda, Umar shirk va fisq fasod avjiga mingan joyda Abu Jahl hukm surar edilar. Hazrati Umar ham, Abu Jahl ham o'zlari mansub bo'lgan qutbning eng mukammal vakillari edilar. Haq va adolat mavzuida Hazrati Umarga pastkashlik va razolat xususida Abu Jahlga bas keladigan kishi yo'q edi. Ayyoshning nasihatga quloq solmagani, o'zboshimchalik qilgani musulmonlar orasida noxush qarshilandi. Necha yillardan buyon musulmonlarga hisobsiz aziyat yetkazgan Abu Jahlning so'zlariga aldangani hech bir aqlga sig'mas edi. Tavba qilsa ham kechirilmasligi haqida bahslashdilar. Bila turib o'zini o'tga tashladi dedilar. Mus'ab ibn Umayr Sa'd ibn Muozning xonadoniga kelib tushdi. Asad ibn Zurora esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakilari Hamza ibn Abdulmuttalibning mehmon qilishga musharraf bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nuri didalari Ruqayyaga uning umr yo'ldoshi bilan birga uyidan joy berish sharafi Avs ibn Sobitga nasib bo'ldi. Shu yo'sin vatanini tark etgan va Yasribdan boshpana izlab borganlarga kutganlaridan ham ziyoda izzat ikrom ko'rsatildi. Umr bo'yi birgalikda yashagan qarindoshlari, otalari, akalari, ukalari, hamshaharlari ularni quvgan bir paytda butunlay begona, notanish insonlar tomonidan Allohning bir ne'mati o'laroq hurmat va izzat, e'zozu qadr topishdi. Endi bemalol tinch, xotirjam ibodat qilish imkoniyati yaraldi. Makkadagi kabi namoz o'qish uchun xilvatroq joy qidirishga to'g'ri kelmas. Mushriklar ko'rib qolmasaydi degan hadik bezovta qilmas edi. Qayerga borilsa, qayerga qayrilsa, chehrasi gulgun, yuzlaridan iymon va samimiyat nurlari porlab turuvchi insonlarga duch kelinar edi. Makkada iymon keltirish ayb, gunoh, jinoyatdek bir gap bo'lsa, bu yerda iymon keltirmaslik ayb va gunoh edi. Makkada musulmonlarga jabr va zulmlar yetkazilgan bo'lsa, bu yerda islomga kirmaganlarga zarracha azor berilmas edi. Jahannam hayoti tugagan, jannat hayoti boshlangan edi go'yo. Maysazor uzra saf tortib jamoat bo'lib namoz o'qiyotganlarni ko'rgan ko'zlar yoshlanar. Allohim, shukrlar bo'lsin, bizni shu kunlarga ham yetkazding, der edilar. Bir paytlar chidab bo'lmas azob uqubatlarda shikoyat qilish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelgan va yaqin kelajakda Sano shahridan Hadramutga qarab yo'lga chiqqan kishilarga qo'ylariga hujum qilish mumkin bo'lgan bo'ridan boshqa hech narsa xavf solmaydi tarzidagi javob olgan Habbob ham mana endi osoyishta hayot kechira boshladi. Tanasiga qizdirilgan temirlar bosib, ayovsiz azob berilgan Ummu Ammor ham qarzingni oxiratda olarsan deb kinoya qilgan Os ibn Voil ham endi tarixda qolib ketgandi. Bundan buyon Yasribda faqat musulmon. Bu orada Abu Bakr roziyallohu anhu ham izn so'rab keldi. Yo Rasululloh, do'stu birodarlarim birin-ketin hijrat qilib Yasribga ketishdi. Menga ham ijozat berasizmi? Shoshmay tur, yo Abu Bakr, Alloh taolo senga yaxshi bir hamroh berishidan umid qilayotirman. Yo Rasululloh, siz bilan birga. Ha, yo Abu Bakr. Hazrati Abu Bakr o'zida yo'q, xursand bo'ldi. Shu kundan boshlab uyidagi eng zottor ikki tuyani alohida samura daraxtining bargi bilan boqishga kirishdi. Bundan buyon hatto erkin nafas
ham olib bo'lmaydigan bu muborak shahardan bir daqiqa bo'lsa-da oldinroq chiqib ketadigan kunlarini intizorlik bilan kuta boshladi. Suiqasd qarori. Makka huvlab yotardi. Go'yo musulmonlardan Hazrati Abu Bakr, Ali, Suhayb hamda qamab qo'yilgan va tazyiq ostidagi yana bir necha kishilargina qolishgan. Lekin ular ham bu yerni tark etadigan kunlarini orziqib kutar edi. Qurayshlik zodagonlarning boshi qotdi. Bu ko'chishga ular befarq qarab turolmas edilar. Mazkur muammoni uzil-kesil hal etish uchun Dorun Nadvada jiddiy bir yig'ilish o'tkazdilar. Majlisga Bani Hoshimdan faqat Abu Lahabni kiritildi. Jami 100ga yaqin mushrik to'plandi. Abu Jahl, Utba, Shayba, Abu Sufyon, Umayya, Nadir, Abul Bahtari, Hamsa, Zama, Hakim, Nubayh, Munabbih, Ibn Hajjoj va shunga o'xshaganlar majlisning to'rida. Birodarlar, deya gap boshladi Abu Jahl. Ko'rib turibsizlar, Muhammad yo'ldan ozdirgan kishilar birin-ketin oramizdan ketdilar. O'zlariga yasribdan boshpana topdilar. Ertaga Muhammad ham ularning orqasidan yo'lga tushishi, balki u yerda biz bas kela olmaydigan bir qo'shin to'plashi mumkin. Ular Yasribda zaiflashib qoladilar. Bu yerda ming bir mashaqqat ichida yuritgan da'volaridan voz kechadilar degan bema'ni xayollarga berilib yurmanglar tag'in. Xo'sh, bu bilan nima demoqchisan? Demoqchimanki, Muhammad hali ham oramizdadir. Agar bu yerdan chiqarib yuborsak, ortiq uni qo'lga tushirishimiz va undan o'chimizni olishimiz mumkin bo'lmay qoladi. Darhol uzil-kesil bir qarorga kelishimiz kerak. Bu masalada sizlar qanday fikrdasizlar? Har kim fikrini tortinmasdan ochiq, oydin bayon qilsin. Dastlab Abul Bahtari so'zladi. Uning oyoq-qo'llarini kishanlab qamab qo'yaylik. To o'la o'lguncha hibs hayotini kechirsin. Suhayr va Nabiga kabi shoirlarning kunini solaylik boshiga. Bir chekkadan ovoz chiqdi. To'g'ri fikr emas bu. Gap tashlagan kishi eshikka yaqin bir joyda o'tirar edi. Yaxshi kiyingan, ammo hech kim uni tanimas edi. Kimsan o'zing, ey qariya, deb so'rashdi. Najiddanman. Shahringizga bir yumush bilan kelgan edim. Ushbu yig'ilish haqida eshitdim. Fikrlaringizni bilish va zarur bo'lsa, birgalashish uchun shu yerga keldim. U holda bu fikr nimaga noto'g'ri ekanini tushuntir. Uni hibsga olsangiz, ko'p o'tmay Yasribdagi do'stlari bundan xabardor bo'ladilar. Ular ustingizga yurish boshlab, to Muhammadni qutqarmagunlaricha sizlar bilan urushaveradilar. Buning oqibati yaxshi bo'lmaydi. Gaping to'g'ri, ey qariya. Asvat ibn Robiya so'z oldi. Men uni Makkadan haydab chiqarishni taklif etaman. Bizdan ajralsin, bizni o'z holimizga qo'ysin-da, xohlagan tomoniga ketaversin. Qariya o'rnidan sapchib turdi. Bu ham bo'lmaydi. Shuncha yildan beri unga ta'ziq o'tkazdingiz. Foyda berdimi? Tobora ishi ilgariladi. Xalos. Endi agar ta'ziqdan xalos bo'lsa, butun arab qabilalarini qanday qilib o'ziga bo'ysundirib olganini bilmay qolasizlar. Bu yerdan ketib kuch qudrat yiqqach, odamlariga yetkazgan ziyon zahmatlaringizni unutib, shunday qoldirib ketadi deb o'ylaysizlarmi? Utba ibn Robiya, ma'lum bo'ldiki, sen juda aqlli, tajribali kishi ekansan. Yaxshisi, eng ma'qul fikrni o'zing ayta qol, dedi. Qariya vazminlik bilan javob qildi. Albatta, men ham fikrimni bildiraman. Faqat yana kimdan qanaqa fikr chiqadi, bilmoqchiman.
Abu Jahl söz oldu. Xudo haqqi, men hech biringizning kutmagan bir taklifni o'rtaga tashlamoqchiman. Xo'sh, qanday taklif ekan bu? Har bir qabiladan aslzoda mart bir yigitni tanlab olamiz. Ularning hammasi baravariga qilich bilan hujum qilib, baravariga zarba tushiradilar. Shu bilan bu masalaga chek qo'yamiz. Uning qoni to'kilgani uchun hamma qabilalar birday javobgar bo'ladilar. Shunda Abdumannof o'g'illari ham buncha qabilaga qarshi intiqom davosi bilan chiqishga jur'at qila olmaydilar. Tavon haqqi olishga rozi bo'lishdan o'zga chora qolmaydi. Biz ham tavonini to'laymizda butun mushkulliklardan qutulamiz, qo'yamiz. Qariya sevinib ketdi. Mana bu boshqa gap. Bu odam juda to'g'ri gapirdi. Eng ma'qul yo'l shudir. Boshqa har qanday chora tadbir zoya ketadi. Insoniyat tarixida eng razil va eng mal'un qaror shu tariqa chiqarilgan edi. Abu Jahl bilan o'sha mal'un qariya majlisni o'zlari xohlagan usulda olib borib, ko'ngillaridagi rejani tuzishdi. Alloh taoloning muborak bayti yonida Allohning eng suyukli bandasi, eng buyuk payg'ambarining o'lim farmoni imzolandi. Ustiga ustak Dorun Nadva deb ataladigan bu bino Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning katta bobolari Qusay tomonidan xalqning muhim masalalari hal etiladigan joy o'laroq qurilgan edi. Abu Jahl so'zida davom etdi. U holda darhol harakatga o'tishlar ko'r. Masalani shu bugun kechasi yo'q hal qilib qo'ya qolaylik. Hamma o'z qabilasidan bittadan vakil sifatida mart yigitni ko'rsatsin. Kimdir davradagilarni ogohlantirildi. Zinhor bu yerdan biron shivir tashqariga chiqmasin. Bugun biz uchun so'nggi fursatdir. Og'izlar mahkam bekitildi. Aqllar mart yigitlarni qidira boshladi. Dorun Natva eshigidan xorg'an bo'lib chiqdilar. Endi Muhammadning kuni bitdi degan xayol og'ushida mushriklar uylariga tarqaldilar. Najidlikman deb da'vo qilgan bu mal'un qariyani o'sha kungacha hech kim ko'rmagan tanimas edi. O'sha kundan keyin ham Makkada boshqa ko'rinmadi. Yo Muhammad, bu kecha har doim yotadigan to'shagingda yotmasliging kerak. Jabroil amin bu ilohiy amrni yetkazib, Qurayshliklarning mash'um qarorlari xabarini bildirdi. Yasrib shahriga hijrat qilish farmonini keltirdi. Isro surasining 80-oyati o'laroq Qur'ondan o'rin olgan oyat karima payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qalblariga singdirildi. Va ayting, ey Robbim, meni durust bir kirish bilan yangi yurtimga kiritgin, durust bir chiqish bilan eski yurtimdan chiqargin, hamda men uchun o'z dargohingdan madadkor bir quvvat ato qilgin. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam Hazrati Ali'ni chaqirdilar. Bu kecha mening to'shagimda sen yotasan. Yashil rangli choshabimni yopinib uxlaysan. Ular senga hech qanday zarar yetkazmaydi dedilar. So'ngra hijrat farmoni kelganini bildirdilar. Uylarida mushriklar omonat qoldirgan ul-bul qimmatbaho ashyolar bor edi. Bitta-bitta ko'rsatdilar. Egalariga topshirishni uqtirdilar. Shundan keyin peshin payti uydan chiqib ketdilar. Ko'chalarda hech kim yo'q edi. Qaylula vaqti bo'lgani uchun hamma soya salqinga chekingan edi. Otajon, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilar. Hazrat Abu Bakr payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunday paytda keladigan odatlari yo'q edi. Har holda juda muhim ishlari bo'lsa kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ichkari kirdilar.
muborak chehralaridan jiddiy bir voqea yuz bergani uqsa bo'lardi. Holi qolsak yo Abu Bakr dedilar. Hazrat Abu Bakr Asma bilan Oyshaga qaradi. Bular mening qizlarim yo Rasululloh, andisha qilmasangiz ham bo'ladi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam o'tirdilar. Alloh taolo menga Makka'dan chiqish va Yasribga ko'chish iznini berdi dedilar. Unda sizga yo'ldosh ham tayin etilgandir. Ha, yo'ldosh tayin etildi. Hazrat Abu Bakrning ko'zlaridan tirqiragan yoshlar uning sevinch darajasini ko'rsatar edi. Oyisha shu kunga qadar odam suyunganida yig'lashini ko'rmagan, hozir ilk bor ko'rib turishi edi. Yo Rasululloh, manavi ikki tuyani shu safar uchun boqib kelayotgan edim. Xohlaganingizni tanlab oling. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bosh tortdilar. Meniki bo'lmagan tuyaga minmayman. O holda mendan sovg'a bo'lsin yo Rasululloh, dedi Abu Bakr. Sovg'a sifatida ham qabul qilmayman. Shunda Abu Bakr holni tushundi va men ularning ikkalasini 800 dirhamga sotib olgan edim, dedi. Nabiy muhtaram sallallohu alayhi vasallam 400 dirham to'lab tuyalardan birini tanlab oldilar. Bu tuyamga qasva kesik quloq otini beraman, dedilar. Safar rejasi pishitib olingach, payg'ambarimiz uylariga qaytdilar. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ketganlaridan keyin Abu Bakr kelishuviga binoan Abdulloh ibn Urayqitnikiga yo'l oldi. U Makka Yasrib yo'lini juda yaxshi bilar edi. Ammo Abu Bakr kelganida u qaylula uyqusini olib yotgan ekan. Uyg'otildi, ichkaridan ovoz berdi. Kim u? Eshigingni ochgin, keyin ko'rasan kimligimni, dedi Abu Bakr. Sal o'tmay eshik ochildi. Ostonada Abdulloh ibn Ubaykit paydo bo'ldi. Xavotirda chiqqan bo'lsa kerak, eshigi tagida turgan Abu Bakrni ko'rib, chehrasi sal ochildi. Ichkariga taklif qildi. Yakkama yakka gaplashish mumkin bo'lgan xalvatroq joyga o'tsak, dedi Abu Bakr. Abdulloh jiddiy bir masala muhokama qilinishini angladi. Xalvatroq joyga o'tdilar. Bu yerda xolik ko'ngling xotirjam bo'lsin yo Abu Bakr, dedi Abdulloh. Shunday bo'lsa-da, Hazrati Abu Bakr pichirlab dedi. Bizni Yasribga boshlab borasan. Qachon? 3 kundan keyin. Juda soz. Necha kishisizlar? 2 kishi. Ikkinchi kim? Muhammad ibn Abdulloh. Tushunarli. Ammo bu gap ikkalamizning o'rtamizda qolishi kerak. Menga ishonaver yo Abu Bakr. Hazrati Abu Bakr o'zi bilan birga ikki tuyani ham yetaklab kelgan edi. Bu tuyalar hozircha sening uyingda qoladi. 3 kundan so'ng erta tongda ularni yetaklab borib, bizni Savr tog'idagi g'ordan olasan va birgalikda yo'lga chiqamiz. Kelishdik yo Abu Bakr. Demak, 3 kundan so'ng Dushanba kuni erta tongda Savr tog'idagi g'orda. Oqshom qorong'uligi cho'kishi bilan Habibi Akmal sallallohu alayhi vasallamning uylari qurshab olindi. Dorun Nadvada majlis o'tkazganlarning ko'plari shu yerda hozir bo'ldi. Ehtimol to'satdan hujum qilish rejasini tuzgan bo'lsalar ajab emas. Qo'liga qilich olgan mard yigitlar ham tanlangan bitta-ikkita bo'lib burchak-burchaklarga o'tirib olishgan edi. Abu Jahlning jag'i tinmas, baland bir kinoyali ovozda: "Ey xaloyiq, Muhammadga iymon keltiring. Agar uning yo'lidan yursangiz, arablar va arab bo'lmagan insonlarga hokim bo'lasiz. Iymon keltirmasangiz, o'lgandan so'ng jahannamda yonib kul bo'lasiz." Gaplarim hazil emas, jiddiy, o'ylab ko'ring, deb baqirardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ichkaridan javob qildilar. Ha, bu gaplarni men gapirdim.
Cehennemge kiradigenlerden biri ise sensen. Ehtimol suyukli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ularga uyda ekenlerini yana bir bor bildirip koyuş uchun ovoz bergandirlar. Bir müddet ötdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali bilen oila azoları bilen hayırlaştılar. Eşikni açtılar. Yosin. Hoş, uy atrofini o'rab olganlar nima qilishdi? Hech nima. Ular xususida va biz ularning oldilaridan bir to'siqlar, to'siq parda, ortlaridan bir to'siq parda qilib ularni o'rab qo'ydik. Bas, ular ko'ra olmaslar. Oyatida bayon etilgan hodisa ro'y berdi. Chindan ham ularni g'aflat bosib payg'ambarimizning chiqqanlarini hech kim payqamay qoldi. Go'yoki ular boshqa bir olamda, payg'ambarimiz boshqa bir olamda. Bo'lmasa shundoqqina yo'llaridan o'tib ketdilar. Oyoq tovushlarini ham hech kim eshitmadi. Hazrati Abu Bakr mitcha qoqmay Rasulullohni kutib o'tirardi. Bu kecha hayotining takrorlanmas eng aziz safariga chiqacak. Payg'ambarlar imomiga yo'ldosh bo'lish sharafiga muyassar bo'lajak edi. Ikki ko'zi yo'lda. Kech bo'lib hamma yoqqa sukunat cho'kdi. Mo'ljaldagi vaqt yaqinlashgani sari Hazrati Abu Bakrning qalbidagi hayajon tobora kuchayar, iymon to'la yuragi tobora tez, tobora toshqin ura boshlagan edi. Ko'zlari qorong'ulikka tikilgan, nihoyat uzoqdan bir sharpa yaqinlashib kelayotganini ilg'ar ilg'amas qo'lini ko'ksiga bosdi. Dar haqiqat hayajonlanishga haqli edi. Chunki kelayotgan kishi olamlarning sultoni, hidoyat imomi edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning eshikni taqillatishlariga hojat qolmadi. Marhamat qiling, ota-onam sizga qurbon bo'lsin yo Nabiyulloh, deya Abu Bakr ostonada yo'q kutib oldi. Hazrati Abu Bakr yiqqan bor pulini hamyoniga soldi. Ozroq yegulik narsa ham oldi. Uyining orqa tomonidagi bir teshikdan ketma-ket chiqdilar va Makkaning janubi g'arb tomonida joylashgan Savr tog'i tomon yo'l oldilar. Toqqacha 3 chaqirimcha yo'l edi. Taxminan 1 soatlarcha yo'l bosib o'tiladi. Ammo kecha qorong'u, qo'llarida chiroq ham yo'q. Yo'lda iz qoldirmay ketmoqchi edilar. Shu bois Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ba'zan poyavzallarini ham qo'lga olib yurishga majbur bo'ldilar. Zimiston kechada yalangoyoq toqqa tirmashish oson emas. G'orning og'ziga kelganlarida Hazrati Abu Bakr ijozat olib ehtiyot uchun ichkariga avval kirdi. Qo'llari bilan paypaslab tekshirib chiqdi. U yoq bu yog'ini tuzatib o'tiradigan holatga keltirdi. Ichkariga yirtqich hayvon yoki zaharli hasharot bo'lishi mumkin edi-da. So'ngra taklif qildi. Marhamat qiling yo Nabiyulloh. Sultoni Anbiyo sallallohu alayhi va sallam bismilloh deya ichkariga kirdilar. Sal o'tmay Hazrati Abu Bakrning dizzalariga bosh qo'yib uyquga ketdilar. Hayajon, charchoq va baxtiyorlik mujassam bo'lgan bu daqiqalarning har bir soniyasi Abu Bakr uchun bir umrga teng, bir umrga ta'sirli edi. Koinot yaratilganidan beri hech bir insonga bunday sharaf berilmagan bu soatda damlarini til bilan ifoda etish u yoqda tursin, yuragiga ham sig'dira olmas edi. Birdan iliklarigacha qaqshatgan og'riqni his etdi. Bu og'riq saodat damlariga xalaqit berib qolmasin-da deya orziqdi. Qimirlamay o'tiraverdi, lekin butun vujudini titroq bosgan edi. Tizzasiga boshlarini qo'yib yotgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bezovta qilmaslik uchun bu azobga dosh berishga urinardi.
Akmali Anbiyo sallallohu alayhi vasallam yuzlariga tomgan bir juft ko'z yoshidan uyg'onib ketdilar. Nima bo'ldi yo Abu Bakr? Titroq bir ovozda oyog'imni ilon chaqdi yo Nabiyalloh deya javob qildi Abu Bakr. Qachonlardan beri sokin g'orda birdan g'alag'ovur paydo bo'lishi inida yotgan ilonni bezovta qilgan, tashqariga o'rmalarkan inining og'zini to'sib qolgan oyoqqa duch kelgan edi. Bu oyoq Abu Bakrga tegishli ekanini u jonivor bu yoqqa uzat oyog'ingni dedilar Sarvari Koinot sallallohu alayhi vasallam. Bir kuni Damashq safari chog'ida yura olmay qolgan tuyalarining oyoqlarini silab qayta quvvat baxsh etgan bu muborak qo'llar bu dafa yori g'orning g'ordagi do'stining oyog'iga malham bo'ldi. U zoti sharif og'izlaridan ozgina tupuk olib ilon chaqqan joyiga surkadilar. Og'riq taqqa to'xtadi. Damashq safari chog'ida bu qo'llar payg'ambar bo'lishini bilmagan Muhammad ibn Abdullohniki edi. Bugun esa Sarvari Anbiyo ekanini olamlarga rahmat o'laroq jo'natilganini bilgan Sayyidul Avvalin val Oxirin Imomul Anbiyo val Mursalin Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamniki edi. Ammo har ikkala marta ham bu muborak qo'llardan shifoni indirgan zot buyuk Allohdir. Hazrati Abu Bakr butun insoniyatni jaholat botqog'idan xalos etish uchun kelgan payg'ambarimizga benihoya minnatdorlik tuyg'ulari bilan boqdi. Ming tashakkur ota-onam sizga qurbon bo'lsin yo Rasululloh dedi. Ikki do'st o'z xayollari bilan band bo'ldilar. Hazrati Ali yotoqqa kirib ustiga yashil choyshabni yopdi. Yotishdan oldin va ertalab uyqudan uyg'onganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'qishni tavsiya etgan duoni pichirlay boshladi. Rab o'laroq Allohdan, din o'laroq Islomdan, payg'ambar o'laroq Muhammaddan rozi bo'ldim. Men uchun boshqa bir ma'bud, boshqa bir din, boshqa bir payg'ambar yo'q. Allohim, sening lutfu karaming bois oqshomga yetdik. Sening lutfu ihsoning bois kelgusi kunga yetishamiz. Sen bergan hayot bilan yashaymiz. Sening irodang bilan o'lamiz. Biz faqat o'zingga qaytamiz. Tushakda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hidlari bor edi. Bu muborak hiddan mast bo'lgan Ali ko'p o'tmay qattiq uyquga cho'mdi. Ali yotoqqa kirar ekan uyining atrofida payg'ambarimizni o'ldirishga qaror qilgan mushriklarning aylanib yurganini va bu yerda yuzaga kelgan vaziyat o'ta jiddiy ekanini juda ham yaxshi bilardi. Bu to'shakka kirish, bu choyshabni yopish bir jihatdan o'limga tik boqish demak edi. Biroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga senga biron zahmat yetkaza olmaydilar degan edilar. Bu bashoratga u o'zining ismi Ali ekaniga ishonganday ishonar edi. Uni mana shu shartlar ostida Habibi Akramning to'shagiga yotqizgan buyuk Alloh bu fidokorlikning mukofotini ham albatta ziyoda qilib berajak. Ulug' Abu Bakrga yorug'orlik naqadar mislsiz bir sharaf bo'lsa, mard va fidokor Aliga Rasulullohning to'shagida o'tkazgan bu kecha shunchalik qadrli edi. Amallar hisob kitob qilinadigan kunda eng ulug' fazilat sohiblari ham mana shunday beqiyos sharafga noil bo'lgan Abu Bakr va Alini ko'rganda barmoqlarini tishlab qolishlari ajab emas. Hazrati Ali bu muborak to'shakda xotirjam uxlar ekan, Hazrati Abu Bakr ham tizzasiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bosh qo'yib yotganidan benihoya baxtiyor edi. Uyning atrofini o'rab olganlar
Hanus Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni uyda deb bilishar, bunga şüphe qilishmas edi. Zor hayajon bilan tong otishini kutishardi. Uyga kechasi hujum qilishdan ularni qaytargan narsa bir insonni uyida o'ldirish o'ta chirkin ish deb hisoblanishi edi. Qolaversa, ishonishning zarurati yo'q. Qush bo'lsa-da uchirmaslikka bel bog'lab kelishgan edi ular bu yerga. Yillar davomida alangalanib kelgan intiqom o'tini shu tariqa o'chirishmoqchi edi. Axir baribir ushbu eshikdan chiqadi, boshqa iloji yo'q. O'sha damda bu gala bo'rondek yopiriladi. Bor kuchini ishga solib, unga hujum qiladi. Shu tariqa 10 yildan beri har qanday qarshilikka qaramay yurtib kelingan da'voga barham beriladi. Abu Jahl qilichini sipaladi. Seni mana shu kun uchun saqlab keldim. Buni o'zing juda yaxshi bilasan dedi. Yigitlardan biri gap qoqdi. Sening yordaming sizoq, o'zimiz uning masalasini hal etsakchi? Abu Jahl bo'lmaydi demoqchidek boshini sarak-sarak qildi. Uni 40 bo'lakka parchalasangiz ham bu qilich o'z vazifasini biladi. Muhammadga seningchalik adovat hissini tuygan boshqa bir odamni ko'rmadik. Yo Abul Hakam, ishonching komil bo'lsin. Bundan keyin ham aslo ko'rmaysan. Xorozning qichqirig'i Abu Jahlning yuzida vahshiyona bir sevinch alomatlarini uyg'otdi. Bir burchakda kutib turgan Umayya og'ir vazmin qadamlar bilan unga yaqinlashdi. Tura qol endi, xo'rozlar qichqirdi dedi. Ha, endi uning so'nggi uyg'onishi bo'ladi bugun. Ubay ibn Xalaf qattiq ovoz berdi. Hey Muhammad, tur endi. Qolgan uyquni u dunyoda davom. Bu tongni u alohida hayajon bilan kutdi. Bu tong qilinadigan hujumda Muhammadning o'ldirilishi xos birda o'zi haqida imzolangan o'lim farmonining bekor qilinishi demak edi. Payg'ambarimizning bir paytlar "Sen meni emas, men seni o'ldiraman" deganlarini hech unuta olmagan, qachon Rasulullohning nomlarini eshitsa, "U seni o'ldiracak" degan bir ovoz eshitilayotganday bo'lar edi. U ham bu muazzam zafar nashidasidan bahramand bo'lish uchun kelgan, ammo ich-ichidan tinchlik bermayotgan bir tuyg'u uni bir oz chekkaroqda turib tomosha qilishga majbur etgan edi. Har holda agar u ham jon achchig'ida qarshilik ko'rsatishga urinib, bu qarshilik asnosida tasodifan Ubayni o'ldirib qo'yishi hech gap emas edi-da. Hayajon qanchalik zo'r bo'lsa ham, vaqt har doimgiday o'z maromida o'tar edi. Ketma-ket eshitilayotgan xo'rozlarning ovozlarini quloqlarini teshib yuborgudek bo'ldi. Yer yuzi sekin-asta yorisha boshladi. Shafaq ortida tug'ilayotgan quyoshni kutib olish tantanasi boshlangan edi go'yo. Tezroq chiqa qol endi, quyosh sabr kosamiz to'la yozdi. Tashvishlanma, albatta chiqadi. Chiqadi va so'zlarini davom ettira olmadi. Ichkaridan allaqanday sharpa tovushlari kela boshladi. Qo'llar qilichlarning sopiga yopishdi. Birozdan so'ng eshik ochilib, Ali ibn Abu Tolib ko'rindi. Abu Jahl oldinga otildi. "Hoy, sen kimsan? Bir ko'rayin. Nima, meni tanimayapsanmi? Allohning qahriga uchragur, seni juda yaxshi taniyman. Ammo u qayerda? Kim u?" "Amakingning o'g'li Muhammad ibn Abdulloh. Bu yerda yo'q. Yolg'on gapirma. Ey Ali, nima, bizni laqma deb o'ylayapsanmi? Ishonmasang tekshirib ko'r." Abu Jahl ichkariga qaradi. Chindan ham yo'q edi. Mushriklar telba bo'lib qolayozdilar. Asablar buzildi.
Uning shu uyga kirib ketgani ham, qaytib chiqmagani ham ayni choqda uyda yo'qligi ham haq edi. Vo ajabo. Shu uyga kirganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Manot haqqi ko'rdim. Kecha kechqurun gapirganini eshitmagan bo'lsam, otamning boshi itlarga yem bo'lsin. Oqshomdan beri hayajon bilan, vahshiy bir orzu bilan qilingan hisob-kitoblar behuda ketgan edi. Alining yoqasiga yopishdi. Qani gapir, qayerga ketdi? Kecha kechqurun chiqib ketgan. Yolg'on gapirma. Kechadan beri shu yerdamiz. Yana tekshirib ko'rildi. Yana qidirildi, ammo barcha urinishlar zoya ketdi. Shu payt kimdir telbanamo baqirdi. Tezroq Abu Bakrni qo'lga olish kerak. Dar haqiqat Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularning nazarida Abu Bakr bilan birga bo'lishi mumkin edi. Hammalari o'sha yoqqa shoshilishdi. Eshikni Asmo ochdi. Otang qayerda? Bilmayman. Darg'azab Abu Jahl o'zini tutolmay Asmoning yuziga bir tarsaki tushirdi. Bu tarsaki Asmoning qulog'ini yirtib yubordi. Ziragi ham qayoqqadir uchib ketdi. Zirak hali borib yerga tushmasidanoq ma'naviyat olamida bu voqea qayd etib qo'yildi. Asmoning daftarida ushbu tarsaki bilan bog'liq alohida bir sharaf sahifasi ochildi. Chunki bu shunchaki bir tarsaki emas edi. Allohning eng suyukli bandasini Allohning eng ashaddiy dushmanlarining biridan mudofa etish yo'lida to'sqinlik qilgani uchun tushirilgan edi bu tarsaki. Uning mukofotini bevosita Janobi Haq o'zi berajak. Asmoni mamnun etajak. Kelganlar telbalarcha odamlar bilan u yerdan. Ey xaloyiq, eshitmadim demanglar. Muhammad ibn Abdullohni yoki Abu Bakr ibn Quhofani o'likmi, tirikmi tutib kelgan odamga 100 tiya mukofot beriladi. Jarchi butun Makkaga ushbu xabarni soldi. Oh, koshki edi deganlar bo'ldi. Shundoqqina burunlarining tagida ekanligida masalasini hal qilmay, endi g'ayratga minishibdi-da deganlar ham bo'ldi. Har bir qabiladan qo'lida qilich ushlay oladigan yigitlardan ikkitadan qurollanishdi. Hamma ayoqni ostin ustun qilib qidira boshlashdi. Mana sizlar qidirayotgan odamning izi. Mana bo'ladi. Bu bo'ladi. Yonidagisi esa hamrohiniki. U holda ushbu izlarning ortidan olg'a. Mushriklarning yuzlarida mamnunlik ifodalari paydo bo'ldi. Ayni izlar ortidan tez-tez yurib ketishdi. Izlar mana bu yerda tugabdi. Ko'p valdirama, dedi Utba. Ular qush emaski, qanot yoyib uchib ketgan bo'lsalar. Istopar bir muncha o'ylanib qoldi. Bu yog'iga yalangoyoq ketishibdi, dedi. Yana ilgarilashdi. Nihoyat Savr tog'ining etaklariga yetib borishdi. Sekin asta toqqa tirmashib yuqoriga chiqa boshlashdi. Bu yerda qidirilayotganlarning izlarini topish igna bilan quduq qazishga barobar edi. Shu bilan birga bu odam o'z ishining ustasi ekanini namoyish etar, mukofot tariqasida beriladigan 100 ta tuya uning g'ayratiga g'ayrat qo'shar edi. Rivoyatlarga qaraganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam do'stlari bilan g'orga kirib ketgach, bir o'rgimchak kelib, g'orning og'ziga in to'qib tashlagan ekan. Bo'lmaydigan ish emasdi bu. Hazrati Abu Bakr Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hordiq chiqarib, bir oz rohatlansinlar deya jon kuydirib turgan bir pallada chaqqan ilon ham kimni chaqib olganidan mutlaqo bexabar edi. G'or og'zini to'ri bilan berkitgan o'rgimchak ham kimga xizmat qilayotganini bilmasdi. Oyda yilda birov tasodifan kelib qolmasa, inson zoti qadam bosmaydigan bunday joylarda o'rgimchakning
to'rt o'qishi albatta tabiiy bir holda. O'rgimchak aynan ushbu vazifani ado etish uchun yaratilgan bo'lsa ham ajab emasdi. Hazrati Abu Bakr uzoqdan elas-elas eshitilayotgan ovozlarni aniqlash uchun g'or og'ziga quloq tutdi-yu, peshonasida sovuq ter tomchilari paydo bo'ldi. Tovushlar tobora shu yoqqa yaqinlashib kelar edi. Ko'p o'tmay, bir necha kishi to'ppa-to'g'ri g'orga qarab yo'naldi. Eng oldinda mudlijlik isquvar, qolganlar uning ortida. Orada 5-6 odimgina masofa qoldi. Yo Rasululloh, anavi odamlar oyog'iga qarasayam bizni ko'radi. Hazrati Abu Bakr haddan tashqari hayajonlanar, ammo bu hayajoni o'zidan ham ko'ra ko'proq Rasululloh uchun qayg'urayotganidan edi. Unga qarshi biron bir axloqsizlik qilib qolinmasin, ish qilib unga biron ozor yetkazilmasin-da degan tashvishda edi. Habibi Akmal Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bir oz egildilar va o'ta vazminlik bilan hech siqilma, Alloh biz bilan dedilar. Hazrati Abu Bakr payg'ambarimizning ovozlaridagi matonatni, ruhiyatlaridagi sabot va jasoratni ko'rib o'zini tutib oldi. Axir u payg'ambarimiz siqilma deydigan darajada hayajon va qo'rquvga tushgani shubhasiz edi. G'or yaqiniga kelgan odam komil ishonch bilan qidirayotgan odamlarimiz mana shu atrofda shu yergacha kelganlari aniq, lekin bu yerdan hech qayoqqa ketmagan bo'lishlari kerak dedi. Umayya e'tiroz bildirdi. Bekor gap. Axir bu yerga odam oyog'i yetmagani shundoq ko'rinib turibdi-ku. Isqvor ham past kelgisi yo'q. Ammo bu odamlar qush emaslarki, bundan bu yog'iga uchib ketgan bo'lsalar. Tushunarli, sen rosa charchabsan. Bu orada mushriklardan biri vaqtimizni zoya ketkazyapmiz deb qoldi. Istar istamas u yerdan qaytishdi. Isqvor hamon shu yerda ekaniga aminman. Bu odamlar o'zidan o'zi g'oyib bo'lishlari mumkin emas derdi. Ammo bu voqeaning yagona izohi bor. U ham bo'lsa Alloh taolo suyukli payg'ambarini dushmanlarining ixtiyoriga topshirib qo'ymasdi. Ha, buyuk Alloh Habibi adibini dushmanlariga taslim etmaslikni iroda qilgan bo'lsa, odamlarning ko'zi ko'r, qulog'i kar bo'lib aqli ishlamay qolishi hech gap emas. Ular ketgach, Hazrati Abu Bakr yengil nafas oldi. Xursand bo'lib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuzlariga qaradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Yo Abu Bakr, ikki do'stga Alloh taolo ham do'stlik qo'lini uzatib tursa, kim bizga tahdid sola olardi? Ulardan qo'rqishga hojat qolarmi?" dedilar. Bu paytda Makka g'alvardan o'tkazildi. Ostin ustun qilindi. Qidirilmagan, tekshirilmagan bironta xonadon qolmadi. Savr tog'idagi g'orni hisobga olmaganda hamma yoq o'ta jiddiylik bilan qarab chiqildi. Ammo ular hech qayerda yo'q, go'yo qush bo'lib uchib ketganday edilar. Hazrati Abu Bakrning o'g'li Abdulloh tun yarmidan oqqanida Savr tog'idagi g'orga keldi. Otasi bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kunduzi bo'lib o'tgan voqea hodisalarni birma-bir so'zlab berdi. Uydan ovqat keltirgan edi. Berdi. Shundan keyin hali tong otmasidan turib xayrlashdi va uyiga qaytib ketdi. U ketganidan keyin Hazrati Abu Bakrning cho'poni Amr ibn Fuhayra qo'ylar suruvini haydab Abdulloh o'tgan yo'llarni bu qo'ylar ikki yori g'orning sutga bo'lgan ehtiyojlarini ham qondirdi. G'orga payshanba kuni kechqurun kirilgan bo'lsa, juma, shanba
va yakshanba kunlari ham shu zayl o'tkazildi. 3 kun davomida uydan ovqat tashib turildi. Yangi xabarlar keltirildi. Makkaliklar hamon ularni qidirayotganlari, hanuz umidsizlanmaganlari bildirildi. 3-chi kuni ovqatni Asmo olib keldi. Ammo ovqat solingan xalta bilan meshning og'zini nima bilan bog'lashni bilmay, bir oz boshi qotdi. So'ngra hech ikkilanmay bel bog'ini yirtib, ikkalasining ham og'zini mahkam bog'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni kulimsirab kuzatib turar edilar. Unga jannatda ikki belbog' ehson qilinajak deb marhamat qildilar. Shu kundan boshlab Asmo zotun nitoqayn, ya'ni ikki belbog'li xonim deb ataladigan bo'ldi. Ovqatlar olindi. Ko'p o'tmay Abdulloh hazrati Abu Bakrning 6000 dirhamga yaqin jamg'armasini olib keldi. Otasiga topshirib vidolashdi-da qaytib ketdi. Endi Abdulloh ibn Urayqitni kuta boshlashdi. U tuyalarni olib kelsa, shu bilan bu tarixiy safar boshlanajak edi. Abdulloh ibn Urayqit mushrik edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Hazrati Abu Bakrning qayerdaliklarini 5 qo'lday bilardi. Ularni topgan kishiga va'da qilinayotgan mukofot, unga yo'lboshchiligi evaziga beriladigan haqdan kamida 10 marta ortiq edi. Shunday bo'lishiga qaramay, nima uchun ular haqida mushriklarga xabar bermadi? Unga omonat qilingan sirni saqladi. Ularning qayerda ekanliklarini bildirish Abdulloh uchun hech qanday qiyinchilik tug'dirmasdi. Holbuki yo'l boshlab borish g'oyat xavfli va mushkul bir ish edi. Uning ustiga Qurayshiylar bilib qolsalar, hujum qilishlari muqarrar bo'lib, yo'ldayoq o'lib ketishi, juda bo'lmasa ushbu ichin ayovsiz jazolanishi hech gap emasdi. Kamida 460 chaqirimlik yo'lni og'ir shart-sharoitlar ostida bosib o'tish va yana Makkaga qaytish tashvishichi oldindan kamida 20 kunlik mushkulot, mashaqqat bor. Lekin bu voqealikka qaramay, sog'lom fikrli, durust axloqli inson bo'lgan Abdulloh ibn Urayqit payg'ambarimizga ko'maklashishga jazm etgan edi. G'orda kechgan 3 kechayu 3 kunduz gap so'zsiz sukut saqlab o'tirishmagandir. Albatta, ammo mazkur muddat davomida qanday suhbatlar o'tgani haqida ma'lumot saqlanib qolgan emas. Imom Buxoriy va boshqa muhaddislarning kitoblarida Hazrati Abu Bakrning bu tarixiy safari haqida berilgan ma'lumotlarda ham g'orda bo'lib o'tgan suhbatlarga doir hech gap yo'q. Payg'ambarlarning eng buyugi sallallohu alayhi vasallam bilan insonlarning eng ulug'i roziyallohu anhu oralarida sir bo'lib qolgan bu voqelik bir qarashda tom ma'nodagi mashaqqat to'la kunlar edi. Ammo ma'no jihatidan favqulodda boy, so'z bilan ta'riflab bo'lmaydigan darajada fayz va barakaga to'liq kunlar bo'lgan. Payg'ambarimiz ushbu voqelikni qisqagina shunday izohlagan edilar: hech siqilma, Alloh biz bilandir. Va yana: ey Abu Bakr, ikki do'stga Alloh taolo ham do'stlik qo'lini uzatib tursa, bu o'rinda sukut saqlashdan o'zga chora qolmaydi. Bu yerda oddiy ko'ngillar qanot qoqa olmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va u kishining sevimli do'stlaridan boshqa jami insonlar bu ma'no olamining orqasida saf bog'lab turishga majburdirlar. 3 kun davom etgan, ammo ta'rifi 3 asrga ham sig'maydigan bu hayotni oddiy so'z bilan bayon etish amri maholdir. Hazrati Abu Bakr shu bois bo'lsa kerakki,
hayotining baxtiyor damlari haqida hech kimga hikoya qilmaslikni afzal ko'rgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun Meroj kechasi qanday ahamiyatga ega bo'lgan bo'lsa, Hazrati Abu Bakr uchun ham ushbu kunlar shunchalik aziz edi. Muhammad ummati orasida boshqa hech kim bunday sharafga muyassar bo'lmagan bo'lmas ham edi. G'orda o'tkazilgan kunlarning har bir daqiqasi ma'no jihatidan bir yetuk insonning umriga teng edi. Hazrati Hadicha onamiz ummat orasida ilk iymon keltirish sharafiga sazovor bo'lib qanday va ulug' tengsiz martaba egasiga aylangan bo'lsa, Hazrati Abu Bakr ham bu hijrat safarida payg'ambarimizga yo'ldosh bo'lishdek beqiyos bir martabani qozongan edi. Bu do'stlik islomdan oldin boshlangan, umr bo'yi eng mukammal tarzda davom etgan, vafotlaridan keyin oxiratda ham qalin do'st bo'lib qolishlari shubhasizdir. Insonlarga buyuk o'rnak namunasi bo'lgan Hazrati Umarday ulug' zot Abu Bakrning g'orda o'tgan bu baxtiyor damlari haqida bunday degan edi. Xudo haqqi, Abu Bakrning g'orda o'tkazgan o'sha bir kechasi Umardan va Umar oilasidan ham xayrliroqdir. Abu Bakrning g'orda o'tkazgan bir kuni Umardan ham oila a'zolaridan ham xayrliroqdir. Asmo bunday deydi. Otam pullarining hammasini olib ketgan edi. Bobom Abu Kuhofa ranjidi. O'ylashimcha u sizlarni og'ir ahvolga solib ketdi dedi. Bobomning ko'zlari ojiz edi. Bir xaltacha chag'ir tosh yig'dim. Otam pullarini saqlaydigan to'rvaga soldim. Og'zini mahkamlab berkitdim. So'ngra uni bobomga ko'rsatdim. Qo'llariga tutqazdim. Qarang bobojon, mana pullarning hammasi shu yerda turibdi dedim. Bobomning ko'ngli joyiga tushdi. Juda soz, sizlarga shuncha pul tashlab ketgan ekan, endi xotirjam bo'lsam ham bo'laveradi. Bu pullar sizlarga yetib ortadi ham dedi. Holbuki, otam bizga hech narsa qoldirmagan edi. Men bu ishni bobomni yupatish uchun qilgan edim. Hazrati Abu Bakr bu safarga chiqarkan bolalarini pulsiz, och va noiloj parishon holda tashlab ketibdi-da deb o'ylanmasligi kerak. Pulining hammasini olgani bilan uyida yana bir suruv tuya, qo'y, oziq-ovqat va kiyim-kechak qoldirgan edi. U zamonning shart-sharoitlari bilan qiyoslansa, bir oilaning maishatiga yetarli darajada edi. Bugungi kun odami u paytlardagi voqealarga baho berishda har narsa bozordan pulga sotib olinadigan bugungi holatga solishtirmasligi kerak. Bundan tashqari, Abu Bakr tez orada oilasini ham Madinaga ko'chirib ketish niyatida edi. Darhaqiqat, oradan hech qancha vaqt o'tmay, ularni ham yoniga oldirdi. Mana shu sabablar tufayli uyda pul qoldirishiga zarurat yo'q edi. Yana bir boshqa mulohaza shuki, Abu Bakrning yo'lga olib ketgan bu 6000 dirham puli eslarini yo'qotib qo'yar darajadagi katta sarvat edi. Bemalol bir necha kishini boy qilib yuboradigan miqdor edi. Kim biladi, ehtimol yo'lda ularni tutib Qurayshga qaytarib topshirishni ko'zlagan biror guruhga duch kelishar. Shunday hol ro'y bersa, bu pullarni berib qutulib ketish xayoli ham yo'q emasdi.